asalom As ham o'zlarining hadisi shariflarida kufrni qattiq qoralaganlar bitta misol keltiradigan bo'lsak sahih hadislardan birida u zoti ba barakot aytadilar qiyomat kuni do'zaxga tushayotgan kofirga aytilar ekan manga qara agar hozir dunyodagi barcha molu mulk sanga berib qo'yilsa o'zingni qutqazib olish uchun sarflarmiding desa albatta deydi ekan shoshilib desa shunda unga aytilar ekanki yorug' dunyoda bundan oson aytilganda ko'nmagan eding la ilaha illalloh deb qo'ysang bo'ladi deganda de unamagan eding endi o'zingdan ko'raverasan hozir butun dunyoni sarflashga tayyor turibsan endi o'tmaydi u butun dunyo ham unga yana shuncha qo'shsang ham baribir -bar befoyda ana kufr mana shu darajadagi og'ir gunoh ekan shuning uchun mo'min musulmon odam kufrdan nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak